Bormi? Assalomu alaykum, O'zbekiston, assalomu alaykum, Qozog'iston. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun hozir biz Turkistonga kelganmiz va bu yerda sizlar bilan birgalikda Karvon saroyi go'zalligini ko'ramiz. Kichkina emas, katta Venetsiya deyishyapti. Suvdagi shahar. Bu shahar barpo bo'lganiga mana 3-4 yil bo'ldi. Ikrom aka ayting, mana Qozog'istondan Ikrom akam bizlar bilan efirda bo'ladilar Hammaga bugun. assalomu alaykum. Всем добрый вечер, добрый день. Bu shahar Turkiston shahar, oxirgi 3-4 yilda qurilgan shahar. Hozir shuni joylab boshlab ko'rishni boshlaymiz. Начнем? Bu yerda nimadir bo'lyapti. Ikrom aka bitta gaplashing, nimadir bo'lyapti. Xo'p, do'stlar, efir boshlanganligini hozir bitta Отказ ishlab o'tirsa. Bo'ldi, ketyapmiz a? Ketdik, ketdik, birgalikda hozir aylanamiz, ko'ramiz. Телефонный же можно на телефон, правильно? Камеру пока не снимайте. Сейчас, 5 минут решим. Да, kameraga olish mumkin emas ekan. Да, bu yerda baribir bilasiz, media bo'yicha nimadirlari bo'ladi. Но, hozir решать qilishadi вопрос ni manimcha. Va alaykum assalom, ukam, qalaysiz? Xush kelibsiz, Turkiston. Rahmat. Yosh Turkistonda yashayman. Turkistonda yashaysizmi? Ha. История mni ko'rib keldingizmi? Nima qayerdanmi? Ha. Rahmat, Turkistonlikmisiz? Ha. Ey, joningiz sog' bo'lsin. Toshkentga har yili boraman. Qalay? Toshkent yoqadimi? Ha, yoqadi. Turkiston ham chiroyli ekan, a? Salom. O, assalomu alaykum. O, to'xtang, mana bitta ko'rsatib olay, mana bu gumbazlarni qaranglar, такой ranglari ham boshqacha ekan, a? Вообще qaymoq rang ekan, и tarixiy bir здания larga o'xshar ekan. U karvon saroyi boshlanishi. Hozir menga ham qiziq bo'ldi. Vau, altlarni qaranglar, suvlar. Hozir efir boshlanganligini aytib qo'yay. Hozir. Прямой ссылка berilmang. Ha, прямой ссылка beraman. Ovoz yaxshi. Ovoz manimcha yaxshi. Hozir. Gaz, gaz, gaz. Я самый лучший. Voy, mana go'zallik boshlanyapti. Buni ochkini yeshish kerak edi, manimcha bor. Ё-моё! Чё за тяги, брат? Ketdik. Mana bu yerdan o'rtaga borgili, birinchi yurgili. Vau, dahshat do'stlar. Vau. Salqinligini qaranglar. Buni вообще zo'r, a? Vau. Sizlar ham ko'ryapsizlar, manimcha, ko'ryapsizlar. Woo! Venetsiyaga xush kelibsizlar, do'stlar. Buni haqiqiy mana Venetsiya desa bo'ladi. Vau, mamutlarni qaranglar. Yo-mayo. Bitta круг qilamiz, ha, kemalarni qaranglar, kemalarga ham chiqsa bo'ladi, manimcha. Kemalarga chiqamiz hozir. Bitta aylanib keyin chiqamiz-da, ha. Xo'p, do'stlar, efir berdim. Hozir yana история da qo'yib qo'yishim kerak. Buni albatta butun O'zbekiston, butun Qozog'iston ko'rish kerak. Do'stlar, sizlarga hozir men haqiqiy Venetsiyani ko'rsataman, buni qaranglar. Vau, dahshat, a! Voy. Bu go'zallikni yanada maza qilib tomosha qilishinglar mumkin. Voy, fontan ham ochildi kelishimizga. Bemalol ссылка orqali kirib, butun O'zbekiston bo'ylab bu go'zallikni ko'rishinglar kerak. Stream bo'lyapti, jonli efirda ko'rishamiz. Go jigarlar, mana shu yerda, mana o'tib olamiz, a. Vau, dahshat, просто dahshat. Maza, yo. Do'stlar, sizlarga hozir men haqiqiy Venetsiyani ko'rsataman, buni qarang. Vau, вообще dahshat. Anta o'rtada fontan bor ekan. Типа bizani Magic City'mizni anaqa bu такой tarixiy versiyasi ekan, jigarlar, bu boshqacha ekan bu yerda. Mamutlarni qaranglar, Ichanqal'aga o'xshab ketar ekan, такой. Dubayda ham bilasizlarmi, shunaqa joy bor endi, ya'ni Dubayga borganimda bildirib ketishim kerak. Agar bormaganlar bo'lsa, u yerda ham Dubayda mana shunaqa такой joylar bor. Bu yerda o'shanda aka nima, do'konlar, restoranlar hamma narsa bor, Ikrom aka. Do'konlar, restoranlar bor. Ichida bu гостиница, пятизвездочный гостиница oxirigacha. Ha, bu yerda гостиница lar ham Ha, bor. Bu mana вид гостиница. Hozir fontan mana ketyapti. Где-то bir yarim soatdan keyin shou boshlanadi. Mana shu yerda Qizlarda qizlar chiqib o'ynab shunaqa shou boshlanadi. shoular boshlanadi. Yo'q-ma yo'q. Bu shou ham albatta ko'ramiz, bizlar bilan birga bo'linglar. Ссылка yana bir. Ссылка orqali. Ha, o'tib olamiz, a. Dahshat, dahshat. Dahshat, dahshat. Voy, yomon otyapti-yu. Buf, buf, buf. Pedagog bo'lib kerak. Agar sakrab berasizmi? Ha? Sakrab berasizmi? Suvgami? Ha. Yani 500 ta bo'lsin. Ancha man sakrash mumkin emas bu yoqqa, tushunyapsizmi? Mayli. O'zimiz uchun. O'zimiz uchun nimadir qilamiz. Uning uchun bo'ldi, nechta bo'ldi u hozir? Holi kam. Kammiz, a? Ну, sekin sekin ko'payamiz. Hayot shunaqa. Voy. Oyoqda force, man братишка m berdi. Nuri, подари мне force свою, брат. Kiyilmagan. Kiyilmagan, yangi, свежий. Ha, qaranglar. Menga Nike berdi, men unga Adidas beraman shu qilganimcha. Chunki menga Adidas yoqadi. Ну, majbur bo'ldim. Qarasam o'zimni oq krossovkam tushmadi. Menimcha yaxshi bo'ldi stilim deb o'ylayman. Bo'ldi, jonli efirga kirishyapti. Ketdik, sekin aylanishni boshlaymiz. Dalish bo'lishi nimalar bor, kimlar bilan. Chatda hozir o'qiyman. Ну, ko'ryapsizlar, to'g'rimi? Kayfoviy joylar, вообще boshqacha. O, anti burgutlar ham bor ekan. Yo'q, voy. Man fanta u tarafdan ko'rsak manimcha yaxshiroq bo'ladi. Ketdik o'sha tarafga yuraylikchi. Ketdi, ketdi, ketdi. Let's go. Internet kimda? Manda o'zim. Ha, yoningizdan? Ha, bo'libdi. O'shani aytyapman. Sim karta sotib oldik ham baribir. Sim karta sotib oldik, baribir foydasiz bo'ldi. Ну, lekin mayli. Ну, lekin mayli. Men chat o'qishga kiryapman, do'stlar. Chatim bu. Xo'p, voy, aka, salom, assalomu alaykum. Qayerdasan? Yana boshlandi, qayerdasan emas mana. Efir qotayotgandek tuyulyapti bu. Ha, bo'ldi, qotmayotgan ekan. A tak dahshat ekan lekin bor do'stlar. Вообще. Maza. Так, voy! Otyapti anchadan beri. Otilmaganmi deyman a fanta. Ichkarida do'konlar ham bor ekan, qanaqadir, yo gостиницamikan u? Qozog'istonda TikTok ko'proq mashhur ekan do'stlar. TikTokda ko'proq ijod qilishar ekan, chunki bularda TikTok qotmas ekan. Mana buni bolalar ham TikTok. Ye, unaqa qilmang. Bez VPN ishlar ekan. Chat, chat. Chatga o'taman, chatga o'taman, sekin kirib olishsin. Qotmayaptimi? Qotyapti manda efir. Internetingiz. Mani internetim. Manda yaxshilik. Ha, sizda qotayotganligi bittada bilinadi, esichi. Bo'ldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va bular endi qozoqcha gapirishni ham o'rganishimiz kerak, do'stlar. Qozoqcha. Kelma, kelma, og'a. Ko'ramiz, assalomu alaykum. Ha, bu yoqqa o'tish uchun mana shu yerdan уже to'lov qilish kerak ekanda. Peng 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 peng. No, no, no. Oy. Qaysi qo'shiq bilasizmi? Да, не, они мне позвонили, я, короче, позвонил начальнику охраны, сказал им свой инстаграм, показал, они сказали: о, классно, все круто. Да, bu yerda anu atrofinglarda video qilib beradigan narsa bor ekan. Xullas, turistik zona, короче, do'stlar bu. Ketdik, ana choponni kiyaylik. Ikram aka, choponni hal qilib bering, chopon. Tengalari ko'p inson. Tenga bormi? Kaspi, Kaspi. Ha, man bu beradi. Ha, let's go. Let's go, let's go. 2000 tenge. Menga qizili, qizili. Tinch aka. O'zim tushiramiz. Былай былай өзім түсіріп алсақ та бола ма? Фотоға ше? Фотоға ше? Фотоға да 15 минут өзім түсіреміз. Если прокатқа 10 минут аламыз. Бұл прокатқа береді ғой ше. 10 минут па? Осы жерде ғой, брат. Какой цвет, брат? Красный. Красный. Қызылы бар ма, брат? Va alaykum assalom. Yaxshisizmi? Zo'r, o'zingiz qanaqasiz? Yaxshi, yaxshi. Charchamayapsizmi? Foto tushsak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Let's go, let's go, bro. O'zbekistondan kelasizmi? Ha, bu yoqqa ol. Kamera. Удачи. Rahmat, aka. Qayerdansiz? Turkistondanmisiz? Местный. Ya, местный misiz? O'zbekman, bro. O'zbekmisiz? Gap yo'q. Bizani strimni ko'rayotganligi nima deysiz? Assalomu alaykum. Turkiston. Joningiz sog' bo'lsin. Спасибо, брат. Rahmat, aka. От души. Коричневый, синий, зеленый. Красный нету, что ли? Нету, говорят. Давайте синий, это А вот есть же. Вот женский, что ли? Это женский, да. Давайте Вот голубой, голубой, брат. Да, вот этот. Да, вот этот. Вот это мужской. Женский ligi bilinmayapti lekin. Коричневый тоже строгий. Коричневый будет нормально. Это точно женский, да? Да, есть. Красный тоже, да? Вот, коричневый будет нормально. Ну, давай, давай, давай. Давайте коричневый. Коричневый, коричневый. Savdo boshlandi. Движение bo'lyapti, do'stlar, bu yerda soqqa qilishyapti. Soqqa qilishyapti. Ha, tez-tez mana bu taraf qilamiz, keyin sekin ketiramiz. Mana hali bemalol yuramiz. Qani, брат? Ya qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Yo'q, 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 yo'q. Qani, qani? Bular qaysi qo'lim? Ikkinchi qo'lim qani? Ha, mana ekan. Voa. Sutinyorlik boshlab qoldi. Bunaqani ham yechinglar, boshingizdagini. Да, boshga hozir bundoq qo'ndiramiz anaqadan. Ye, orqadan hujum qilyaptilar. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qandaysiz? Tinchmisiz? Omon. Aynan mani, shotli. От души, брат. Qo'y degansizlar-ku. Tulkini qaranglar. Ha, все, все, брат. Вот, брат, мына жаққа бір түсіре бер. Волки, волки. Mana buni qaranglar tulkini, do'stlar. Мына жаққа шығып тұрсың, брат. Брат, можешь сюда выйти. Сюда выйти. Tulkilar haqida bitta tsitata aytib bering. Jaramat. Ha, tulkilar, sen tulkilar haqida nima deyishim mumkin? Hayotda hech qachon ayyorlik qilmanglar, hushyor bo'lmanglar, tulkini yolg'oniga ishonmanglar. Tulki kelsa eshikni ochmanglar deydi-yu. Voy, vahshiy. Yo! Ringga chiqqan, ringga chiqqan. Chindan ham tushib ketmadi, to'g'rimi? Joyidamikan? Joyida ekan. Как тебе вообще, брат? Вообще dahshat. Bu tulkimi bu? Bechora tulkini qarang. Tanasini juda qilibdi anaqani. Mana shunaqa shapkam bo'lardi mani ham, boru. Dahshat, ha, do'stlar, obrazga nima deysizlar? 1 dan 10 gacha baho beringlar. Bizning kadrlarimiz bor, ha, sizda, если что, да. Спасибо, брат. Qo'shin yomon. Ko'ngil bastari, ko'ngil tastari, ko'ngil bastari. Ya, salqinda sekin odam ko'payyapti, kayfoviy tema bo'lyapti. Вообще atmosfera jinni ekan, lekin Wi-Fi yo'qmi hech kimda anaqa? Ikrom aka, telefoningiz yondimi? Yondimi? Qanaqagami? Rejimga. Chaq bitta o'qib yuboring. Bo'ldi, xo'p. Qotib qolmaydimi keyin ularda davomman? Yo'q, qotmaydi. Sizniki nima? Fold. Z Fold 5. Z Fold. Sha. Mana bez kodmi? Kodi yo'qmi? Kodi yo'q. Kirsangiz kodsiz. Kirsangiz kodsiz. Hop, chatga yozinglar do'stlar. Obrazim haqida. Давай, брат. Sizlardan kutaman, души. Joningiz sog' bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin bu yoqda. Uy terib turibsizmi? Qozoqchasi ham bor. Brat, kelsangiz mehmon qilaman, rahmat. Rahmat, rahmat. Agar ag'a kelsangiz qo'noq qilaman. Adush, rahmat. Dahshat, yarashibdimi? Yarashibdi, rahmat. Dahshat, dahshat. Telefonimga olib bering bitta. Cho'tki turibdimi? Thank you, bro. Bo'ldi, siz ketdim, men o'zim formamga qaytaman. Yo'q, u yerda tushgandan ko'ra o'zi normal joyda tushdik menimcha. Ha. Voleybol soqib qo'yapti lekin. Nech pul ekan bitta anaqa? Ani qush ushlab ko'rsa bo'lmaydimi, brat? Bo'lmay qoladi. Ha? Fotoga ol, foto. Faqat fotog'ami? Ya. Ushlab buni anaqa qilishsa bu. Qushdan so'rashibdi. Sen har doim parvoz qilasan, osmonda uchasan. Nega? Nega kibrlanib ketmaysan deyishsa, qush pastga qarab, nima men senga odam edim, ozgina ko'tarilsa. Esdan chiqib ketdi. Keling, keling. Qushdan osmonda uchib yurgan qushdan so'rashibdi-da, nimaga sen osmonda har doim parvoz qilasan, balandlarda yurasan, kibrlanib ketmaysan desa, nima men senga odammidim, ozgina ko'tarilsa kibrlanib ketadigan. Dit, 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 dit. Tushsam bo'ladimi, og'a? Yo'q, bundoq ushlasam bo'ladimi, ushlasa? Wow, lochinmi bu? Bo'l, bo'l, ket. Всё, всё, brat. Orqamdan yechoring, brat. Birinchi marta o'g'il bolalarga anaqa aytaman. Qiz aytadi, o'zi yechoring. Mikrofonni shu tamish qilib. Qo'lim tiqilib qoldi. Спасибо, брат. Sog' bo'lsin. Yurak nima deydilar? So'kmadilarmi ish qilib? Cho'ta nimadir hodisa ro'y beradi hozir fontanda do'stlar menimcha. Давай, брат. Men fontan ko'rsataman, yuringlar sizlarga. Mana do'stlar. Bilayotgan bo'lsanglar, takoy qayiqqa o'xshatib qo'yishibdi. Qayiqqa o'xshab turibdi, ko'ryapsizlar, qayiq. И tipa qayiq ichidan fontan chiqyapti, bo'ldi. Suv sasimayapti lekin do'stlar. Powerbank oldiga menimcha olishdi bo'ldi. Efir qotib qolmaganmi mabodo? Boydan beri 44 da qotib turibdi-da, o'shanga. Manda lekin normal internet. Qo'shuv bo'ldi ana. O'sha muzika bilan Dilshod o'sha muzikani qilib bergan. Hop, hop. Oldinga ketdi. Labidan pardozidan Natayma. xumor ko'z degan. Siroj, Siroj qo'shiling. Ketdi mana. Ey, ey. Shirin so'zligim. Yonaman, parvonaman, sani deb Ovoraman. Yonaman, parvonaman. Umon guruhi labidan aytyapti do'stlar. Ovoraman. Jala. Вот так же было еще. Xullas do'stlar, raqsga tushishni yaxshi ko'raman. O'shaning uchun mana специально o'sha qo'shiqni qo'ydirdilar. Qichidi bularniki. Sevaman degan edik. Kuyaman degan edik. Qotmayapti, qotmayapti menimcha. Da, shov qildik orada do'stlar. Ketdik дальше. Ket, ket, bankdan yuraylikchi tepasidan, ha? Hayotim degan edik. O'tizga tiz. Oy, bolalar sakrash mumkin emas ekan. Davay mumkin emas narsani qilamiz. Ha?